Kobaltga qiziqqanlar bo'lsa, Kobalt holati. Kapotini ochib yuboringchi, aka. Kapotni. Kapotini holati yaxshi. Metanmi bu, propanmi? Propan ekan. Injektor propan ekan. Yili nechi edi buni? Gerb labovoylari, ballonlari holati yaxshi. Yili Yili 2019 aka. 19. Ichki holatlari yaxshi, magnitofonlari Pioneer ekan. 19. Sal yengilroq, ming uchiga. Yurganichi 255 ming avtomat. 255 ming. Chexollarni yechib tashlasa ham bo'laverar ekan. Propan ekan shekilli aka bu. Holatlari yaxshi. Kraskasi qatida edi? Oldi qanotda. Oldi qanotda, Keyin orqa kapotda. kriloda bor aka. Orqa kriloda deychi. Nechi pul aka bu? 9 ming. 9 ming. Bo'lishi 9 ming qiziqqanlar bo'lsa. 98lik 105 a? Ha, 101. 98lik. Hozir bunday qilib. Aka oxirigacha turib turay, boshqa odamga qilishmasin. Hozir. 98lik 101 15 00. 9 ming oxiri. Nari mashinani ham olaylik, yuring. Bo'ldi. Qiziqqanlar bo'lsa zo'r narx.